Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda navbatdagi onlayn adabiyot darsliklarimizga davom etamiz. Barchaga ma'lumki, biz hozirda sizlar bilan birgalikda aynan 9-sinf adabiyot darsliklarini ko'rib o'tmoqdamiz. Bugungi mavzuimiz o'zbek she'riyatidagi yirik shoiralarimizdan biri hisoblangan Halima Xudoyberdiyeva mavzusi yuzasidan boshlanadi. Demak, Halima Xudoyberdiyeva. Barchamizga ma'lumki, hurmatli abituriyentlar, bizda 9-sinf adabiyot darsligining avvalgi nashrlarida Halima Xudoyberdiyeva mavzusi berilmagan. Halima Xudoyberdiyeva mavzusi yangi darsliklarda qo'shilgan mavzular hisoblanadi. Shuning uchun ushbu ma'lumotlar, yangi ma'lumotlarga alohida ahamiyat berib o'qishingizni sizga tavsiya qilamiz. Bugungi mavzuimizni demak boshladik. Halima Xudoyberdiyeva Surxondaryo viloyatida Boyovutda tavallud topgan shoiralarimizdan hisoblanadi. Uning otasi Ummatqul Xudoyberdi o'g'li bog'bonlik bilan shug'ullanadi. Ma'lumot sifatida, qo'shimcha ma'lumot sifatida Abdulla Qodiriy ham bog'bon oilasida tug'ilganligini eslatib o'tmoqchimiz. Onasi esa Halima Xudoyberdiyevaning onasi Sharofat Zohonnazar qizi hisoblanadi, lekin Halima Xudoyberdiyeva onasidan erta ayriladi. Onasi o'sha 2 yoshli paytida, Halima Xudoyberdiyeva 2 yoshli paytda onasi vafot etganligi uning tarjimai hollarida beriladi va u xolasi Qarshigul Xonnazar qizini qo'lida tarbiya topganligi aynan keltiriladi. Halima Xudoyberdiyevaning asarlari ko'p asarlari onasining xotirasiga bag'ishlangan asarlar hisoblanadi. Uning qalamiga mansub bo'lgan bir o'rim soch tarixi, sayram baxshi aytimlari va bundan tashqari Hindukushdan nola keldi, she'rlarim, ilinch kabi dostonlari aynan onasiga bag'ishlab yozilgan asarlar ekanligi uning aynan tilidan aytiladi. Demak, yuqorida sanab o'tilgan asarlarning barchasi Halima Xudoyberdiyevaning onasi uchun yozilgan asarlar, dostonlar ekanligi bizda keltiriladi. Uni qalamiga mansub bo'lgan asarlarda o'sha aynan bilamizki, ona zora kuylanganligini aytib o'tdik. U o'sha maktabda o'qidi, g'o'zani yagona qildi, ya'ni chopig'ida, g'o'za chopig'ida ishtirok etdi, paxta terdi, jamoat ishlarida faol ishtirok etganligini, ya'ni oddiy bir qishloq qizining hayotini bosib o'tganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. U Mirzo Ulug'bek nomidagi hozirgi O'zbekiston Milliy Universitetida tahsil oladi va u Sharof Rashidov dek o'sha arbobni, ya'ni o'sha amaldorni nazarga tushadi. Bundan so'ng uning ilk she'riy majmuasi Ilk muhabbat deb nomlanuvchi nom ostida keladi va u shunchaki yozmoqlik shoirga o'lim ekanligini o'zini she'rlarida aytib ketadi. Demak, uni asarlarida shunchaki yozilgan misralar yo'q ekanligini aynan o'zi ta'kidlab o'tadi. Va bundan tashqari uni qalamiga mansub bo'lgan kitoblari Oq olmalar va Chaman deb nomlanadi. Demak, Oq olmalar, Chaman deb nomlanuvchi asar bizda Halima Xudoyberdiyevaga tegishli bo'lgan asarlarimizdan hisoblanadi. Endi uni she'riy to'plam sifatida nashr qilingan asarlari Suyanch tog'larim, Bobo Quyosh, Issiq qor, Muqaddas ayol, Sadoqat, Yuragimning og'riq nuqtalari nomlari bilan she'riy to'plam sifatida nashr qilinadi va shoiraning asarlari chet tillariga ham tarjima qilinadi. Aynan ruscha Gordost belye yabloki, Rishimist kabi asarlari bizda Toshkent va Moskvada bosilib chiqqanligi keltirilgan ma'lumotlarimiz ham mavjud. Va bundan tashqari u bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor va bundan tashqari Turkiston anasi she'riy kitoblarini muallifi hisoblanadi. Bu kunlarga yetganlar bor deb nomlanuvchi kitob va bundan tashqari Turkiston onasi asarlari uning qalamiga mansub bo'lgan ijod namunalari hisoblanadi. Va uning qalamiga mansub bo'lgan yuqorida ta'kidlab o'tib ketgan Muqaddas ayol to'plami ham davlat mukofotiga sazovor deb topiladi. Va bundan tashqari u bir necha yillar mobaynida, ya'ni 10 yillar mobaynida Saodat jurnalining bosh muharriri sifatida o'zini faoliyatini olib boradi. Va u o'zining Begim sizni tabiat deb boshlanuvchi she'rida bir hikoyatning asos bo'lganligini keltirib o'tadi. U hikoyatda 2 yosh sevishib turmush qurishadi, ma'lum bir yillar baxtli hayot kechirishadi, lekin ular farzandli bo'lmaydi. Va ana shunda ayol o'zini turmush o'rtog'iga uni uylantiradi. Qaysi ma'noda o'sha farzandli bo'lsin degan ma'noda niyat bilan o'zini turmush o'rtog'ini uylantiradi, ya'ni o'sha ayol olib beradi. Va uyini to'g'risidagi xonadonga kelin qilib olib keladi. Va mana shunda u ushbu qaysidir ma'noda istirobga, qaysidir ma'noda o'sha o'zi rozi bo'lib qilgan istirobni ko'tara olmaydi. Hovlini to'ldirib mix qoqib chiqadi va mana shu mixlar ustida o'zi yuradi.
Ertalab uyg'onganlar qarasa o'sha oyoqlari qon bo'lgan bir ayolni ko'radi. Qaysidir ma'noda o'sha turmush o'rtog'idan kelgan istirobni sezmaslik uchun ham u o'zi mixni ustidan yurib o'zini o'zi jarohatladi. Ya'ni o'sha og'riqlarni unutish uchun o'sha ruhiy og'riqlarni unutib, o'sha jismoniy og'riqlar bilan o'zini ovutish maqsadida mana shu mixlarni qoqib chiqqanligi keltiriladi va mana shu hikoya bizda Begim sizni tabiat deb boshlanuvchi she'riga asos bo'lganligi keltirib o'tiladi. Bizda shoirani maktab darsligida berilgan ijod namunalari bizni bir qanchani tashkil qiladi va dastlabki she'ri Dorulamon kunlar keldi misralari bilan boshlanadigan she'ri hisoblanadi. Ushbu she'rni mavzusiga ahamiyat beradigan bo'lsak ham, ushbu she'r aynan onaizoriga murojaat bilan boshlanishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Onagina, Dorulamon kunlar keldi, shafaqlar ol. Qayon boqsang shaylanishar va sozlanishar tor, olcha gulin ko'zlaringga surasan behol. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Bandlari ushbu she'rda aynan mavjud bo'ladi. Aynan onaginam deb murojaat qilishi ham bizda Halima Xudoyberdiyevaning ijodini boshqa shoirdan, shoiradan ajralib turuvchi o'sha belgilardan biri hisoblanadi. Va bundan tashqari Begim sizni tabiat yuqorida keltirgan hikoyatga, hikoyat asosida yozilgan Begim sizni tabiat deb nomlanuvchi she'ri ham keltiriladi. Begim sizni tabiat raso qilib yaratmış. Kimlarnidir o'ychan sizni kulib yaratmış. Nogohon berib qo'yib bu husn kamolini o'zi ham rashk hasadga to'lib yaratmış. Qaysidir ma'noda o'sha hikoyatni amalga oshirishda ham bizda rashk sabab bo'lganligi aynan mana shu she'rda keltiriladi. Ushbu she'rni o'ziga xos jihatiga ahamiyat beradigan bo'lsak, ushbu she'r qaysi misra bilan boshlangan bo'lsa, ana shu misra bilan tugaydi. O'zgaga ham bermasman sizdek bir bevafoni, Begim sizni tabiat raso qilib yaratgan baytlari bilan ushbu she'rimiz yakunlanadi. Bundan tashqari shoiraning shunchaki deb nomlangan she'ri ham beriladi. Yuqorida aytganimizdek, bizda shoira shunchaki yozmaganligi va yozmaganligini o'zining asarlarida keltirib o'tgan edi. Endi ushbu shunchaki deb nomlanuvchi she'rida shunchaki yig'lagisi kelmasligini, shunchaki kuylagisi kelmasligini, shunchaki yozgisi kelmasligini va mana shu shunchaki yozish shoir uchun o'lim ekanligini. Shoir bo'ldimi? Demak, o'sha misralarni, baytlarni o'sha qofiyaga tushirishgina emas shoirlik. Balki shoirlikda o'sha insonning ruhidan ruhigacha yetib boradigan, ruh bilamizki, o'zi mavhum narsa, insonni qalbiga, ruhiga singadigan darajada kuchli ijod qilish kerakligi aynan Halima Xudoyberdiyevaning asarlarida keltiradi va o'zi uchun shunchaki yozishni u o'lim deb ta'riflaydi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bizda Halima Xudoyberdiyevaning ijod namunalari bizga o'qilish uchun berilgan asarlari, uning qalamiga mansub bo'lgan asarlar aynan mana shulardan iborat bo'ladi. Navbatdagi mavzuimizga o'tamiz. Navbatdagi mavzuimiz bizda Shavkat Rahmon mavzusi hisoblanadi. Hozir sizlar bilan birgalikda Shavkat Rahmon ijodi va tarjimai holi bilan tanishib chiqamiz. 20 asr o'zbek she'riyatining o'ziga xos vakili hisoblangan millatparvar shoir sifatida ta'riflanadigan Shavkat Rahmon bizda O'sh shahrida tavallud topadi. Uning otasi Rahmonberdi Shahrixon tumanidagi Saroy qishlog'ida bo'lib, taqdir taqozosi bilan O'sh shahriga kelib turg'un qolib ketganligi aynan Shavkat Rahmonning hayoti va ijodida keltiriladi. Bundan tashqari uning onasi Oftobxon Shahrixon tumanida tavallud topgan ayol ekanligi ham keltirib o'tiladi. Shavkat Rahmon otasi ham onasi ham savdo ishlari bilan shug'ullanadi. Ular erta ko'klamdan to kech kuzgacha Pomir tog'larida, etaklarida, yaylovlarda chorvadorlik bilan shug'ullanib, savdo-sotiq qilganligi bizda keltirib o'tiladi. U 13 yoshda hattoki g'isht zavodida ishlaganligini ham g'isht quyishni o'rganib, kelasi yil hovlida pastak eski devorlarni yangilab, uni o'sha hovlisini yangilaganligini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz ko'rib turibmiz, Shavkat Rahmon o'sha oddiy bir inson, ya'ni qishloq bolasi kechiradigan hayotni xuddi Halima Xudoyberdiyeva singari kezib o'tganligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'sha yillarda u shu yerdagi bir ayol, ya'ni Manzur ismli kelinga uylanib, ya'ni ular hayoti bog'lanib ketadi. Navbatdagi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Bizda Shavkat Rahmon gazetada harf teruvchi va bundan tashqari xatoni to'g'irlovchi musahhih bo'lib faoliyat olib borganligini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'sh gazetasi o'sha paytda O'zbekistonda ham ancha tanilib qolgan shoir Tursunboy Adashboyevni o'sha rahbar ekanligi ham Tursunboy Adashboyev va Shavkat Rahmon ijodini qaysidir ma'noda birlashtirib turadi. Shunda kunlarning birida
matbuotda Moskvada Maksim Gorkiy nomidagi adabiyot institutida ijodiy tanlov e'lon qilinganligini, Toshkent universitetiga kira olmay, o'z yog'ida o'zi qovurilib yurgan, she'riyatga doir ko'plab kitoblarni o'qigan Shavkatning quloqiga eshitib qoladi va u Maksim Gorkiy nomidagi adabiyot universitetiga o'qishga topshiradi. Adabiyot universitetini u Rossiyada olib boradi va o'sha yerdagi kursdoshlari sifatida, tengdoshlari sifatida Halima Xudoyberdiyeva, Murod Muhammaddo'st va Sobit Madaliyev tarzidagi ijodkorlarimiz ham keltiriladi. Demak, mana shu 4 ijodkorimiz bizga tengdosh bo'lgan ijodkorlar hisoblanishadi. Uning qalamiga mansub bo'lgan Rangin lahzalar, Yurak qirralari, Ochiq kunlar, Xulvo, Uyg'oq tog'lar, Gullayotgan tosh tarzidagi asarlar bizda she'riy to'plam tarzida nashr qilingan asarlarimiz hisoblanadi va Shavkat Rahmonning o'ziga xos bo'lgan ijod namunalari, ya'ni tarjimalaridan biri bizda Frederico Garcia Lorca'ning she'riyatiga u alohida ixlos bilan qaraydi va Lorca'ning she'rlarini saylanma sifatida tarjima qilganligini, u rus tilidan o'zbek tiliga dastlab tarjima qiladi va Lorca'ning she'riyatiga ixlosi oshganligi sababli u aynan o'zi ispan tilini o'rganib, ispan shoiri hisoblangan Lorca'ning she'rlarini to'g'ridan-to'g'ri ispan tilidan o'zbek tiliga tarjima qiladi va Lorca'ning eng qayg'uli shodrik she'riy kitobini xuddi shu tilda o'zbek tilida nashr qilinadi. U O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi unvoniga sazovor bo'lgan ijodkorlarimizdan biri hisoblanadi. Eng katta jasorat bu shoirlik jasoratining o'sha namunasi ekanligini, eng katta jasorat bu shoirlik jasorati ekanligini u o'zini she'rlarida aytib o'tib ketadi. Bundan tashqari Shavkat Rahmonning ijodiga ahamiyat beradigan bo'lsak, uning istagi sifatida u o'zi istagini bir qo'shiq bo'laman daryoday yurakning eng chuqur yerida degan orzusi hisoblanadi. Demak, u bir qo'shiq bo'lishni xohlaydiki, insonni chuqur bir yuragiga kirib borishni istaydigan orzusi bor ekanligini aynan she'rlarida aytib ketadi. Shavkat Rahmonning asarlari bizda saylanma sifatida nashr qilinib kelingan kitoblari mavjud. Bizda Shavkat Rahmonning Tong ochar ko'zlarin deb boshlanuvchi she'ri beriladi. Tong ochar ko'zlarin erinib, sevinchdan yig'laydi quyoqlar. Chechaklar jilmayar sevinib, shamolda cho'milar giyohlar bandlari aynan mana shu Shavkat Rahmonning qalamiga mansub bo'lgan bizda Tong ochar ko'zlarin deb boshlanuvchi she'rimizga namunalar hisoblanadi va u o'zining millatparvarligini aynan mana shu turkiylar she'rida ko'rsatib o'tadi. Aynan uning millatparvarlik ruhi aynan mana shu she'rida mavjud, ya'ni turkiylar she'rida. Qilichni tashladi beklar nihoyat, bosildi tulporlar tig'lar surog'ini, urxoga o'rgangan tillarda oyat turkiylar tanidi komil xudoni. Qilichlar zangladi falokat xushyor, turkiylar quvvatin berdi yerlarga, hiylagar do'stlardan yaqinlashdi yov komillik qidirgan jasur erlarga. Ilvasin yigitlar, bobir yigitlar, sachdagi bosh qo'yildi yovga ters qarab, gullarin g'ullarim kemirib yig'ladi itlar, buyuk boshni kesdi qilich yaraqlab. Turkda bosh qolmadi, qolmadi dovlar, xotin xalaj qildi motam ko'tarib, bizga tik qarama buyurdi yovlar, yovlarga ters qarab yashadi bari. Talandi samoviy tulpor uyuri, talandi zarlari zeb ziynati bari, ters qarab o'ling deb yovlar buyurdi, yovlarga ters qarab jon berdi bari. Misralari aynan mana shu she'rimizda keltiriladi. Bu she'rda ko'rib turibmizki, hammamizga tushunda qaysi davr, qaysi holatlar kuylanayotganligi va mana shu she'rida u 5 misrasida yovga ters qaragan musulmon emas, yovga ters qaragan musulmon emas tarzidagi misralarini keltirib o'tadi. Hurmatli abituriyentlar, bu she'rni to'liq holatda o'qib chiqib, qaysi davr kuylanayotganligi, qaysi mavzuda ekanligini o'zingiz xulosa qilib o'zingiz uchun chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun siz qaysi ma'noda O'zbekiston tarixi bilan ham tanish bo'lishingiz kerak bo'ladi. Keyingi she'rimiz bizda jangda o'lgan emas Bahror Bahodir deb nomlanuvchi she'rimiz hisoblanadi. Jangda o'lgan emas biror Bahodir, bari xarob bo'lgan xiyonatlardan, toshday uxlaganda to'shlarin ochib, yo zahar qo'shilgan ziyofatlaridan deb nom boshlanadigan bandlar bilan yozilgan ushbu asar hisoblanadi. Ya'ni o'sha hech bir askar, o'sha aytmoqchiki, o'sha xiyonatdan ular vafot etadi, o'sha bir-biri bilan urushib, ya'ni dushman taraf bilan urushib emas, balki o'zlarini ichida o'zlari bilan bo'lgan xiyonatlardan vafot
vafot etadi. Ya'ni bir-birini qo'shib ovqatiga o'sha zahar qo'shib berishi, tovon o'sha topig'idan, o'sha oshig'idan so'yib tashlash kabi epizodlar mana shu asarda keltirib o'tiladi. Va bundan tashqari navbatdagi she'r sifatida baxt so'zi she'ri beriladi. Baxtiyorman degan birgina so'zni aytish uchun kerak qancha kuch, qancha chidam. Gerçi baxt so'zlarining eng yoqimligi gerçi tursa hamki tilning uchida og'ir botmasmikan bu so'z kimgadir tegib ketmasmikan ahvohlarga keyin qandoq bardosh berib yashayman keyin baxtsiz kimsalarning nigohlariga ya'ni o'sha tilni uchida turadigan qaysi ma'noda hamma aytishi mumkin bo'lgan baxt so'zini ham shoir aytishga imanadi chunki agar men baxtliman deb aytsa u juda katta kuch chidamga ega bo'lish kerak chunki yonida turgan baxtsiz sheriklarini ko'ziga qara olish uchun Chunki bilamizki, har bitta insonning holati, har bitta insonning vaziyati teng holatda bo'lmaydi. Shuning uchun qaysidir ma'noda shoir baxtliman deb aytish bizda katta chidam talab qilishini o'zini she'rida keltirib o'tadi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bizda millatparvar shoir sifatida 20-asr o'zbek adabiyotining namoyandasidan biri hisoblangan Shavkat Rahmonning asarlari aynan mana shulardan iborat. Bekorga o'sha har bitta she'rini yaxshilab tinglagan bo'lsangiz, bekorga millatparvar deyman. Mastiga aynan mana shu she'rlarda ko'rinib turibdi va bundan tashqari uni yetkazib, yetkarib tarzida ishlatilishi, ya'ni z-ni r soni bilan almashtirishi uning zalvorli o'sha she'rini zalvorini, ya'ni she'rini o'sha tonuslarini oshirishga yordam berganligi bizda aynan Shavkat Rahmonning she'rlarida mavjud bo'lgan o'ziga xos jihatlar hisoblanadi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bizda Halima Xudoyberdiyeva va Shavkat Rahmon mavzusidagi darsimiz mana shu iborat ushbu ma'lumotlar yanada mustahkamlanishi uchun har bitta ma'lumotni daftarlaringizga yozib, har bitta she'r esingizda qolishi uchun uni o'qib, o'zingizga o'zingiz tahlil qilib bersangiz, she'rlarni o'sha eslab qolishda qiynalmaysiz. Ko'pchilik abituriyentlarimiz aynan mana shu she'riyat qismida, adabiyotni she'riyat qismida qiynalishadi. Ular nima qilish kerak? She'rni o'qib, o'zlariga o'zlari tahlil qilib bersa, she'rlarni o'qishda umuman qiynalishmaydi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bugungi mavzularimiz shulardan iborat. Ushbu video darsliklarni do'stlaringiz bilan ham ulashing va ularga ham ona tili adabiyot fanlarini onlayn tarzda o'rganishlarida o'z hissangizni qo'shing. Xayr, salomat bo'ling.